Assalomu alaykum, hurmatli soliqtiruvchi. Biz sizga ushbu rolik orqali 2022-yil 1-yanvardan amalga kiritilgan qo'shilgan qiymat solig'i hisobot shaklini to'ldirish tartibi bo'yicha video qo'llanmani namoyish etamiz. Hisobot shaklini to'ldirish va yuborish may.soliq.uz sayti orqali elektron raqamli imzodan foydalangan holda amalga oshiriladi. Bunda shaxsiy kabinetga kirgandan so'ng yuridik shaxslarning hisobotlarini yuborish bo'limiga o'tiladi. Soliq kodeksining 259-moddasiga asosan qo'shilgan qiymat solig'ining soliq davri 1 oy hisoblanadi. So'ngra soliq hisobotida yil, davr, hisobot turi hamda qo'shilgan qiymat solig'ini hisobga olish usuli tanlanadi. Hisobot shakllarini to'ldirishda ularni pastki qismida qayd etilgan izohlarga e'tibor bergan holda ma'lumotlarni qayd eting. Hisobot shaklining 3-chi va 6-chi ilovalari joriy yil bo'yicha o'sib boruvchi yakun bilan to'ldiriladi. Soliq kodeksining 274-moddasi 2-chi qismiga asosan 2022-yil 1-yanvardan qo'shilgan qiymat solig'ining salbiy farq summasini qoplash, qaytarish uchun soliq organlariga ariza bilan murojaat qilishning majburiy talabi bekor qilindi. Mazkur o'zgarishga asosan qo'shilgan qiymat solig'i salbiy farq summasini qaytarish uchun soliq to'lovchi tomonidan alohida ariza taqdim qilish shart emas. Endilikda soliq to'lovchi qo'shilgan qiymat solig'ining salbiy farq summasini qaytarib olish uchun qo'shilgan qiymat solig'i hisobotini taqdim qilish jarayonida mazkur summani ko'rsatib o'tish orqali soliq organlarini xabardor qiladi. Soliq kodeksining 274-moddasida belgilangan tartibda qaytarib olinishi yoki kelgusi to'lovlar uchun hisobga olishga qoldirilishi mumkin. Qo'shilgan qiymat solig'ining salbiy summasini kelgusi to'lovlarga hisobga olish uchun qoldirish istagi bo'lsa, bir raqami qo'yiladi. Qo'shilgan qiymat solig'ining salbiy summasini qaytarib olish uchun tegishli ilovalarni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 14-avgustdagi 489-son qarorining 1-chi ilovasiga muvofiq to'ldirilishi talab qilinadi. Shuningdek, ushbu ilovalarni to'ldirish jarayonida kataklar to'liqligi talab qilinadi, ya'ni bo'sh kataklar mavjud bo'lgan taqdirda 0 raqami bilan to'ldirilish lozim. Qo'shilgan qiymat solig'i hisob kitobi ko'rsatkichlari uning ilovalari orqali to'liq avtomatik ravishda shakllanadi. Xususan, 0.10-satrda soliq davrida hisobga olinadigan qo'shilgan qiymat solig'i summasi, 0.20-satrda soliq davridagi tovarlarni xizmatlar realizatsiya qilish aylanmasi bo'yicha qo'shilgan qiymat solig'i summasi, 0.30-satrda joriy soliq davri uchun byudjetga hisoblanishi lozim bo'lgan qo'shilgan qiymat solig'i summasi shakllanadi. Hisob kitobning 1-chi ilovasini to'ldiramiz. Ushbu ilova tovarlarni, xizmatlarni realizatsiya qilish bo'yicha aylanmalar deb nomlanadi. Mazkur shaklda tovarlarni, xizmatlarni realizatsiya qilish bo'yicha jami oborotlar turlari bo'yicha aks ettiriladi. 0101 satri elektron hisobvaraq fakturalar orqali realizatsiya qilingan tovarlar, xizmatlar. 0102 satri onlayn nazorat kassa mashinasi orqali realizatsiya qilingan tovarlar, xizmatlar. 0103 satri eksport orqali realizatsiya qilingan tovarlar, xizmatlar. 0104 satrda marketplace orqali realizatsiya qilingan tovarlar, xizmatlar ma'lumotlari avtomatik shakllanadi. 1-chi ilovaning 0105 satriga 0101, 0102, 0103 va 0104-chi satrlarda aks ettirilmagan qo'shilgan qiymat solig'i solish bazasi bo'lgan boshqa daromadlar qo'lda kiritiladi. 0107 satrida tovarlarni, xizmatlarni realizatsiya qilish bo'yicha sof tushum 4-chi ilova 2-chi jadval orqali tegishli hisob-kitoblar bo'yicha avtomatik shakllanadi. 0108 satri bozor qiymatidan past narxda realizatsiya qilingan tovarlarning, xizmatlarning bozor qiymati va qo'shilgan qiymat solig'i kiritilmagan holda realizatsiya qilish narxi o'rtasidagi ijobiy farq summasi bo'yicha bir tomonlama elektron hisobvaraq fakturaning bozor narxidan past narxda realizatsiya qilish shakli to'ldiriladi. 0109 satri tovarlarni import qilishda qo'shilgan qiymat solig'i to'lash maqsadida tovarlarni bojxona qiymati va qo'shilgan qiymat solig'i kiritilmagan holda realizatsiya qilish narxi o'rtasidagi ijobiy farq summasi bo'yicha bir tomonlama elektron hisobvaraq fakturaning bojxona narxidan past narxda realizatsiya shakli to'ldiriladi.
0110 satırda 20% stavka bo'yicha 2019 yil 1-oktyabrga qadar taqdim etilgan hisobvaraq fakturalar bo'yicha soliq solinadigan bazaga kiritilgan tuzatish summasi. 020 satırda O'zbekiston Respublikasi hududi realizatsiya qilish joyi deb e'tirof etilmaydigan xizmatlarni ko'rsatish bo'yicha aylanma qiymati ko'rsatiladi. Soliq kodeksining 266-moddasiga asosan O'zbekiston Respublikasi hududi realizatsiya qilish joyi deb e'tirof etilmaydigan xizmatlarni ko'rsatuvchi yakka tartibdagi tadbirkorlar va O'zbekiston Respublikasining yuridik shaxslari belgilangan tartibda haqiqatda olingan tovarlar bo'yicha to'langan yoki to'lanishi lozim bo'lgan soliq summasini hisobga olish huquqiga ega. Mazkur xizmatni amalga oshirgan soliq to'lovchilar tomonidan bir tomonlama elektron hisobvaraq fakturaning xizmatlar eksporti O'zbekiston Respublikasi hududidan tashqarida shakli to'ldiriladi. 1-ilovaning 4-ustunidagi qo'shilgan qiymat solig'i summasi ko'rsatiladigan satrlar 3-ustun ko'rsatkichlari asosida 15% stavkadan kelib chiqqan holda avtomatik hisoblab chiqariladi. Hisob-kitobning 2-ilovasida soliq davridagi qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilingan hamda 0 darajali stavka bo'yicha qo'shilgan qiymat solig'i solinadigan aylanmalar ko'rsatiladi. Mazkur ilovaning 1-qismi, ya'ni 020-satrida soliq kodeksi hamda 030-satrda boshqa qonun hujjatlariga asosan qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilingan tovarlarni, xizmatlarni realizatsiya qilish aylanmalari elektron hisobvaraq faktura shakllantirish jarayonini o'zida qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha foydalanayotgan imtiyozlarni tanlash orqali avtomatik shakllanadi. Ushbu ilovaning 2-qismida soliq kodeksining 36-bobiga asosan 0 darajali stavka bo'yicha soliq solinadigan tovarlar, xizmatlar realizatsiyasining jami qiymati mazkur ilovaning 040-satrida qayd qilinadi. Bunda tovarlarni eksportga realizatsiya qilish aylanmalari, tovarlarni xizmatlarni yuklab jo'natish kunidagi O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki tomonidan belgilangan kurs bo'yicha milliy valyutadagi ekvivalenti ko'rsatiladi. Hisob-kitobning 3-ilovasi hisobga olinadigan qo'shilgan qiymat solig'i summasi hisob-kitobi deb nomlanadi. Mazkur ilova o'sib boruvchi yakun bilan to'ldiriladi. Qo'shilgan qiymat solig'ining 3-ilovasi 010-satrida xarid qilingan tovarlar, xizmatlar bo'yicha to'langan qo'shilgan qiymat solig'i summasi mazkur ilovaning 0111, 012 va 013-satrlari ma'lumotlaridan avtomatik shakllanadi. Ushbu hisobot shaklini to'ldirishda e'tibor qaratish lozim bo'lgan joyi shundaki, 0301, 0302, 0303 va 0304-satrlar soliq solinadigan va soliq solinmaydigan oborot maqsadlarida foydalanish uchun olingan tovarlar, xizmatlar yuzasidan xarajatlar hamda qo'shilgan qiymat solig'i summalari bo'yicha alohida-alohida hisob yuritadigan qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilar tomonidan to'ldiriladi. Alohida hisobni yuritish imkoni bo'lmagan umumiy xarajatlar bo'yicha xarajatlarni taqsimlash mutanosib usulda amalga oshiriladi. 060-satr ilgari hisobga olingan soliq summalariga tuzatish kiritiladigan qo'shilgan qiymat solig'i summasi tegishli satrlarni to'ldirish natijasida shakllantiriladi. Ilovaning 70-80-100-satrlarini to'ldirish natijasida tovarlarni eksport qiluvchi soliq to'lovchilar tomonidan avvalgi kalendar yilda valyuta tushumi to'liq kelib tushmaganligi sababli hisobga olinmagan soliq summasini joriy kalendar yilida hisobga olish imkonini beradi. Avvalgi kalendar yilda valyuta tushumi to'liq kelib tushmaganligi sababli hisobga olinmagan qo'shilgan qiymat solig'i summasi 3-ilovaning 100-satriga kiritilganda 110-satrda hisobga qabul qilinishi lozim bo'lgan qo'shilgan qiymat solig'i summasi avtomatik aniqlanadi. Hisob-kitobning 4-ilovasi 1-jadvali xarid qilingan tovarlar, xizmatlar bo'yicha hisobvaraq fakturalar reyestri deb nomlanadi. Mazkur reyestr Soliq kodeksining 37-bobida belgilangan tartibda hisobga olinishi lozim bo'lgan qo'shilgan qiymat solig'i summasini aniqlash maqsadida soliq davrida tovar yetkazib beruvchilar tomonidan qo'shilgan qiymat solig'ini kiritgan holda taqdim etilgan hisobvaraq fakturalar asosida avtomatik shakllanadi. Hisob-kitobning 4-ilovasi 1-jadvali.
Xarid qilingan tovarlar, xizmatlar bo'yicha hisobvaraq fakturalar registri, ikki tomonlama tasdiqlangan elektron hisobvaraq fakturalar hamda bojxona yuk deklaratsiyasi ko'rsatkichlari asosida hamda Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 22-sentabrdagi 595-son qaroriga asosan qo'shilgan qiymat solig'i guvohnomasi mavjud bo'lmagan, vaqtincha to'xtatilgan yoki bekor qilingan davrdagi hisobga olinmagan qo'shilgan qiymat solig'i summasi avtomatik shakllanadi. Shuningdek, savdo terminallari orqali olingan tovarlar uchun taqdim qilingan cheklarning maxsus kodlarini may.soliq.uz saytidan ro'yxatdan o'tkazish orqali sotib olish registrida avtomatik shakllantirish imkoni mavjud. Hisob kitobning 4-ilovasi 1-jadvali yil boshidan jami satrini 6 va 7 ustunlari ma'lumotlariga asosan hisob kitobning 3-ilovasini 0-11 satrida avtomatik ravishda shakllanadi. Hisob kitobning 4-ilovasi 1-jadvali hisobga olinmaydigan tovarlar, xizmatlar 8 va 9 ustunlarida soliq kodeksining 267-moddasiga asosan hisobga olinmaydigan soliq summasi kiritiladi. Hisob kitobning 4-ilovasi 2-jadvali realizatsiya qilingan tovarlar, xizmatlar bo'yicha hisobvaraq fakturalar registri deb nomlanadi. Hisob kitobning 4-ilovasi 2-jadvali sotib oluvchiga yuborilgan elektron hisobvaraq fakturalar, bojxona yuk deklaratsiyasi, marketplace orqali realizatsiya qilingan tovarlar, xizmatlar ma'lumotlari hamda onlayn nazorat kassa mashinalar ko'rsatkichlari asosida avtomatik shakllanadi. Hisob kitobning 4-ilovasi 3-jadvali faqat vositachilik shartnomalari asosida operatsiyalarni amalga oshiruvchi soliq to'lovchilar tomonidan shakllantirilgan 3 tomonlama hisobvaraq fakturalar hisobiga avtomatik shakllanadi. Vositachi komitetni tovarlarini, xizmatlarini realizatsiya qilganda, komitetdan qabul qilib olgan tovarlar, xizmatlarni sotib olish registrida ko'rsatmaydi. Vositachi komitet uchun tovarlar, xizmatlar xarid qilganda, yetkazib beruvchidan qabul qilib olgan tovarlarni, xizmatlarni sotib olish registrida ko'rsatmaydi. Hisob kitobning 5-ilovasi soliq to'lovchi bo'lmagan shaxs soliq to'lovchi sifatida maxsus ro'yxatga olish hisobiga qo'yilganda, soliq to'lashdan ozod etish bekor qilinganda hamda o'tgan kalendar yilda import qilingan tovarlarni olib kirish chog'ida to'lov kechiktirilganligi sababli to'lanmagan summani hisobot davrida bojxona organiga to'langan qismini hisobga olinadigan qo'shilgan qiymat solig'i summasiga kiritiladigan tuzatish registri deb nomlanadi. Soliq kodeksining 266-moddasi 5-qismiga asosan o'z balansida mavjud bo'lgan tovar moddiy zaxiralar qoldiqlarini va uzoq muddatli aktivlarni balans qiymatida hisobga olingan soliq summasi hisobga olinadi. Shuningdek, o'tgan kalendar yilda import qilingan tovarlarni olib kirish chog'ida to'lov kechiktirilganligi sababli to'lanmagan summani hisobot davrida bojxona organiga to'langan qo'shilgan qiymat solig'i summasi hisobga olinadi. Hisob kitobning 6-ilovasi ma'lumotlari soliq to'lovchi tomonidan taqdim etilgan qo'shilgan qiymat solig'i hisobotlari ma'lumotlaridan kelib chiqib, avtomatik hisoblab chiqariladi. 6-ilova 01, 041 va 01, 042 satrlarida faqatgina joriy kalendar yilida eksportga realizatsiya qilingan tovarlar bo'yicha tushumlar ko'rsatiladi. Agar tovarlarni eksportga jo'natish va jo'natilgan tovarlar uchun valyuta tushumi turli chet el valyutasida amalga oshirilgan bo'lsa, 01041 va 01042 satrlardagi barcha chet el valyutasi yukni jo'natish amalga oshirilgan sanadagi Markaziy bank belgilagan kurs bo'yicha milliy valyutada qayta hisoblanadi. O'tgan yilda eksportga realizatsiya qilingan tovarlar uchun joriy kalendar yilda kelib tushgan tushum 3-ilovada ko'rsatiladi. Ko'rinib turibdiki, ushbu elektron hisobot shaklining satrlari ikki xil rangda aks ettirilgan bo'lib, ko'k rangdagi satrlar soliq to'lovchi tomonidan to'ldiriladi, sariq rangdagi satrlar esa avtomatik ravishda shakllanadi. Bundan tashqari, jurnal bo'limida hisobotlarni jo'natilganligi, davlat soliq organlari tomonidan rad etilganligi, qabul qilinganligi, xatolik mavjud holatlarini kerakli tugmani bosgan holda ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.